Lexanni arzon olaman deydiganlarga o'tkazib yubormaymiz. 7 yildan 15 yilgacha garantiya berishyapti ekan. Har bitta qanaqa свет zarur bo'lsa, hammasidan qilib berishadi. Свет larni ko'ryapsizlar. Konsol qaranglar, kvadrati 60 mingdan 80 minggacha. Biz Andijonda turibmiz. O'sha dilerlar ekan Andijonda. Bunaqa концовка bunaqa qo'shiladi, qo'shadigan o'rtada переходный hamda shuruplargacha berishar ekan. Buni ustida odam yursa ham bo'lar ekan. Buni xohlagan свет ingiz bor, xohlagan dizayningizni qilib berishadi hamda bunga garantiya ham berishyapti. 7 yildan 15 yilgacha garantiyali Lexan topib qo'yganmiz. Buni bunaqa manu ham, bunaqa свет i ham bormi? Bu ham ko'taradi odamni. Mana shu ham zo'r narsa ekan. Nechi pul shu? Почти, a? 60 mingdan 70. 60 dan 70, 80 gacha. Ha, 80. Bu yangilik shekilli. Ko'rmaganmiz. Bitta layk bosib qo'yamiz. Qora свет i desa qora свет i, oq, ko'k, qizil, sariq, xullas rangiga qarab chiqarib berilaveradi. Объем ga qarab kelishtirib beriladi. 7 yildan 15 yilgacha garantiya berishyapti. Profildan ulab qo'yapmiz, pastda nomerlari. Навес larga ko'rgansizlar, juda ham bu ochadi. Agar сварщик нормальный usta bo'lsa, buni qo'ygandan keyin umuman boshqa atmosfera, европейский bo'lib qoladi. Buni kimga jo'natsa, o'zlaring bilasizlar. Hozir mana shu orqamdagi bola qo'lida temir bilan turibdi. Yangilik chiqqan ekan. Shiferni ursa sinmas ekan. Uring, chiqaning. Shishali qattiq urmang, sinib ketib qolmasin. Buni uring endi. Ana. Xullas bu sinmaydi, ko'taradi любой narsani, qorni ham, odamni ham. Hech narsa bo'lmaydi. Bemalol. Доставка bor respublika bo'ylab.